Assalomu alaykum, do'stlar. Do'stlar, men sizlarga 50 ta obunachi kerak degan edim. Rahmat sizlarga, 54 ta obunachi yig'ib bo'ldi, yig'ib berdinglar, do'stlar. Bugun men yangi versiya o'ynayman Minecraftda. Ba'zi narsalar ishlamayapti, do'stlar. Hozir kiradi. Mana, do'stlar, kirdik. Настройка, mana qaranglar. Mana bu yer umuman ishlamayapti. Mana ekan, do'stlar, hozir ko'rsataman. Главный ресурс, mana unda o'zbek tili modi. Mana shu продолжить. O'zbek tili отключить. Bu yoqdan boshqadan olib ko'ramiz. Вот. Mana ekan. O'zbek tili modi. Shuni qanday qilsa bo'lar ekan, do'stlar? Shuni kommentga yozib yuboringlar. Shunga umuman tushunmayapman. Mana bunday qilib qilsa bo'larmikan, mana. O'zbek tili. Язык. И o'zbek tili chiqdi, do'stlar, mana. O'zbekcha bo'ldi Minecraftimiz. Endi biz qurol modini qo'yamiz hozir. Kirish, sozlamalar. Yana global manbalarga qo'yamiz 5 ta, boshqa paketlarni ko'rish. Mana bu yer. Endi biz qaysini o'ynamoqchimiz? Mana shunda. Ana bunday paket identifikator, yangilash, o'chirish bo'lmayapti, ogohlantirish. Mana endi mana shuni qanday qilsa bo'larkan? Hozir o'zbek tili modi chiqdi. Уже chiqqan. Minecraft tekstura to'plami kerak emas. Anime waifus kerak bo'lsa kerak, do'stlar. Mana shunday qildik. Endi mana bunday qilamiz. Bo'lmayapti, ko'ryapsizlarmi? Yuklanmoqda. Global manba, boshqa paketlarni ko'rish. Kerak emas ekan. Mana bunday qilib multiplayer ishlamayapti. Bunday o'ynang. Bo'lmayapti, do'stlar. Server, mana serverga kirib ko'ramiz. Akkaunt ochmaganmiz hali. Hop. Mana shu serverga qo'shilish. Kirmayapti negadir, do'stlar. Umuman kirmayapti. Tashqi serverga ulanish. Hozir kirish, dunyoda ulanish imkonsiz, deyapti. Resurslar yuklanmoqda. Boshqa versiyaga kirib ko'ramiz, do'stlar. Mana bu yer chiqsa, ha, chiqdi. 26.30 versiyasiga yo'q, bu dunyo bo'lmas ekan. Hozirgi ping. Hozir mashinga kirib, do'stlar, serverga qo'shilish. Plan ustida online. Do'stlar, bir bosib kutamiz. Do'stlar, iltimos, Telegram kanal ochganman. Shunga 200 ta bolalik, do'stlar, men kuniga modlarni tashlab turaman, do'stlar. Kirsa o'ynab ko'ramiz, do'stlar. Agar kirsa. Kirmayapti. Serverni bekor qilish. Chiq endi. Resurslar yuklanmoqda. Ko'ramiz, bu chiqarmikin, chiqmasmikin, do'stlar. Survival kirdi endi. Onlayn survival 111 kishi, resurslar yuklanmoqda, dunyo yaratilmoqda, kirmadi. Mana, dunyoga ulanish, internetda ulanishingizni tekshiring va qaytadan urinib ko'ring. Do'stlar, bo'lmayapti. Mana shunday bo'lib qolyapti, mana. Hozir to'xtang. Mana, kirdi, do'stlar. Yana sozlamalar. Qanday o'ynash kerak, nima ekan? Item block, blok, blok, general talab qilinadi. Yarovchi video, audio, global manbalarga kirib, mana shu do'stlar, bizni bitta modimiz bor edi. Ha, u uchib ketgan ekan. Saqib. Oltita element. Ha, mana ekan, topdim do'stlar. Behemosi. Do'stlar, bo'lmadi, mana ko'rdinglar. Do'stlar, yana bir marta kirishga harakat qilib ko'ramiz. Kirmasa o'ynamaymiz. Mana serverga qo'shilish. Play that online. Men signing qilmaganman. Bo'lmayapti do'stlar. Shu akkauntsiz ham kirsa bo'larmikan deb tekshirmoqchiman. Yuklanmoqda. Hozir do'stlar chiqsa kerak. Hop, chiqdi. O'zimiz mana ekan. Yana ko'rdingizmi do'stlar? Ana shunday qilib chiqib ketyapti. Hozir kirgan edi. Bajarildi. Dunyoga ulanish imkonsiz mana. To'xtang do'stlar. Ha, bu sizlar bilan xayrlashamiz yana do'stlar. Siz bilan yana Xushnudbek bo'ldi. Xayr do'stlar, kanal Telegram kanaliga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Xayr do'stlar.